daraxt kelayotganni qara daraxtqa chiqay. ey ustiga chiq ustiga o'zbekistonning ko'plab hududlarida yana sel kuzatildi avvalroq o'zgidromet markazi 9-13 may kunlari kutilayotgan kuchli yog'ingarchilik tufayli respublikadagi 60 ta tuman va 3 ta shaharda sel kelishi mumkinligi haqida ogohlantirgandi to'qqizinchi may kuni tunda samarqand tumanining yuqori ohalik mahallasida ko'p miqdorda yomg'ir yog'ishi natijasida sel yuzaga kelgan tabiiy ofat fuqarolarning mol mulki va hayotiga qanday zarar yetkazgani oshkor etilmayapti o'ninchi may kuni surxondaryo viloyatining sariosiyo tumanida qisqa muddatli kuchli yomg'ir yog'ishi oqibatida sel kelgan guvohlarning so'zlariga ko'ra sel nexia avtomashinasida bo'lgan 2 kishini oqizib ketgan internetda tarqalgan videolarda sariosiyo tumanida kuzatilgan sel ko'plab qo'y va qoramollarni oqizib ketganini ko'rish mumkin ma'lum bo'lishicha uzun tumani Xursan mahallasida yashovchi erkak sel kelgan hududda mol va qo'ylarini boqib yurgan kutilmaganda kelib qolgan oqim chorvasini oqizib ketgan cho'ponning o'zi esa tabiiy ofatdan qutulib qolgan surxondaryoda sel kelishidan avvalroq jala bilan birga do'l ham yoqqan xuddi shunday hodisa samarqand shahrida ham kuzatilgan 10 may kuni qashqadaryoning qamashi va yakkabog' tumanlarida ham sel kelgan shu o'rinda bu yilgi bahor anchagina injiq o'zbekistonliklar uchun sinovli kelganini ta'kidlab o'tish kerak may oyining boshida shuningdek aprel oyida mamlakatning bir qator hududida yoqqan kuchli yomg'ir natijasida sel kelib juda ko'plab bino va inshootlar ayniqsa aholi turar joylari suv ostida qolgandi paxsa yoki xom g'ishtdan qurilgan imoratlarni esa sel yuvib ketgandi xususan uchinchi beshinchi may kunlari kuzatilgan tabiiy ofat natijasida ijtimoiy obyektlar yo'llar ko'priklar hamda ekin maydonlariga jiddiy talofat yetgandi transport vositalarini sel oqizib ketgandi ko'chalarni loy va balchiqdan tozalash uchun bir necha kun kerak bo'lgandi uchinchi may kuni kelgan sel sariosiyo tumani xonjiza mahallasi hududidagi bir yuz o'n kilovatt kuchlanishli metal konstruksiyali ikkita ustunni qulatgan chorva mollari va avtomobillarni oqizib ketgandi ijtimoiy tarmoqlarda qashqadaryo viloyatining dehqonobod tumanida kichik hajmdagi yuk mashinasi haydovchisi sel o'rtasida qolib ketgani aks etgan video tarqalgan haydovchi va uning mashinasiga nima bo'lgani hozircha ma'lum emas voy o'zing bundoq suv bo'ylab ketveringsa pastga quruqqa chiq mashinga qarama endi o'zing jonin oyla zomin tumanining peshog'or qishlog'ida esa sel oqizib ketgan damas suv o'tkazish inshootiga tiqilib qolgan ma'lum bo'lishicha avtomashina qutqaruvchilar tomonidan quvur og'zidan chiqarib olingan hodisa vaqtida mashinada hech kim bo'lmagani aytilmoqda 3-5 may kunlari respublikaning boshqa hududlarida kuzatilgan ana shunday hodisalarni izohsiz formatda tomosha qiling еткттмн маларды кара мына малларды кара э өлүп калыптыгү eslatib o'tamiz o'zgidromet ma'lumotiga ko'ra o'zbekistonda salqin va yomg'irli ob havo hafta oxirlarigacha saqlanib qolishi kutilmoqda o'zbekistonning to'qqizta viloyatidagi tog'li hududlarida 13 maygacha sel kelish xavfi e'lon qilingan